Faktoriyal. Faktoriyal nima degan? 5 faktoriyal 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytmasiga teng. Ya'ni buning qiymati 120 ga teng. Xo'p, 2 ta faktorialning ma'nosi nima? Agar 2 ta faktorialning oldida 90 son kelsa, shungacha bo'lgan, ya'ni 5 gacha bo'lgan faqat 90 sonlarni ko'paytmasiga teng. 1, 3, 5. Buning qiymati 15 ga teng. Agar 2 ta faktorialning oldida 100 son kelsa, 1 dan 6 gacha bo'lgan faqat 100 sonlarni ko'paytmasiga teng. 2, 4, 6. Ya'ni buning qiymati 48 ga teng. 3-2 faktoriyalni hisoblab kommentariyada yozib qoldiring.